bandi hokim. Qana hokim u? Prezidentni vakili deyiladi hokimlar. Bu hazil akam joyda o'yishib yormadi mana. Keyin endi yuzingda ko'zing bormidi? Beton qilib keladi dokumenti. Mana boshqa hokim bo'lsa kerak. Bu bo'lsa bermaganlar. Indamagan sarimiz mashina qilishib ketishyapti, maytdi. Hali oila ko'rmagan bir gapmi aytgan shag'al aka. Bo'lsa zasib yerda chop berildi deyapti. Bu ishlagani bu hozir. Nima ishlaring? Tanikas kim yaptı tanikamızı? Ketu da işte ya yo prosta tılar veriyor yok optik et elme et o diye. Prosta turup tıkılas bu nersi. Oğul ayka. Oba. Ya o sıkıyordu ne adam? Tabiatımın da hangi manzarasını bir şey kim ruhsat verdi? Hani kaysi rakbar ruhsat verdi? Onluq qani mayti boshliq, chaqir boshlig'ingiz. Ha, u cho'kkan zangi. Chaqirsin boshlig'ini. Metanda qilib kelgan dokumentini ko'rsatsin. Metan qilamiz ishlayaptimi? Yo'q. Dokumentni metan qilib olib keladi deb tikotda ketdi. Qani metan qilib olib kelsin, qaysi bolalik ko'zga? Ha, shu. Kelaymi? Mani amakimni nevarasi yetib borgan. Men mashq farzandiman, mayta tug'ilib o'sganman. Men ona joyim, ota joyim shu yerda. Onam shu yerda yashaydi, ukamlar shu yerda yashaydi. O'zim o'rta ko'rdashayman, mana ko'ryapsiz. Yoshligimizdan shaxsiga mashq qir adirlar, biz yoshligimizdan shaxsiga turgan qir adirlar. Men yoshim 50 da. Satki azizni farzandiman. Ota joyim shu yerda. Bu qir adirda kim buna qilib dabdalasini chiqaryapti? Mana yo'llarni ko'ryapsizlar. Necha kundan beri bu mana shu buzdi ishlar, qirdi buzdi ishlar. Buzdi ishlar kamida 15 kun yo 20 kun bo'ldi. 20 kundan beri kovlab, shaharlarni olishib. Mana o'zingiz ko'ring, mana mana shu yergacha kelgan, mana shaharni ko'ryapsiz, mana shu yergacha kelgan. Mashinada shuncha joy necha kunda qilib bo'ladi? Bir qator aytib to'xtattirdik. Yana boshlashibdi, kelishib. Yana boshlashibdi. Mashincha joyda 15 kun 20 kundan beri ekan-da. Bu kim bular? Bular satkeli bas bayt qilayotgan odamlar. Kim? Tadbirkor biz bayt qilibdi, magazin qula. Magazin satkeli xalqiga kerakdir lekin. Lekin Qirg'izi yaqin. Qirg'izi bozor yaqin, satkelilarga Qumtepa yaqin. Baytga kerak, faqat kerak, nima kerak baytga? Birinchi o'chirda, birinchi o'rinda ichimlik suvini muammosi hal bo'lish kerak. Odamlarda ichimlik suvi yo'q. Quduq ba'zi birlarining uylarida, ba'zi birlarida shu ko'chga qo'yib qo'ygan xohlagan paytda suv keladi. Mana yo'llarda asfaltsiz ko'ryapsizlar. Bolalar maktabga boradi, bog'chaga boradi. Shu loy yo'llardan bosib borib kelishadi bolalar. Yo, baytni kim olib ketdi buna qilib? Kim olib ketdi baytni? Dravilkaga. Dravilkaga olishyaptimi? Ha, dravilkaga prima ketdi. Qaysi dravilkaga olishyapti? Kim ruxsat berdi? Biz yoshligimizdan shaxsa turgan qirda tabiatni bunaqangi manzarasini buzishga kim ruxsat berdi? Qani qaysi rahbar ruxsat berdi? Javob bersin. Mahalla raisi ruxsat berdimi? Tuman hokimi ruxsat berdimi? Yozam hokimi ruxsat berdimi? Javob bersin. Bu hech kim indamasa, xohlagan joyini manda qilishib, qirdi nima qilishib indamasangiz kimdir baytga ham egador bo'ladi, sotadi. Yana o'sha ahvol ichimlik suvi muammo, yo'li muammo, yana kimdir boyib ketaveradi indamasa oldini olsangiz. Ha, xo'p. Bitta tadbirkor qilyapti ekan shunchalik. Mahallani o'ziga muhtoj bo'layotibdi. Mahallani odamlari ichimlik suviga, mana yo'llar dabdalasiga, mahallani o'ziga sarf qilsin. Mahalla raisi ruxsat berganmi? Tumanni hokimi ruxsat berganmi? Tumanni hokimi yo'q deyapti, ruxsat bermaganman deyapti. Ruxsat bermaganmi? Nimaga kelib xabar olmaydi? Nimaga kelib xabar olmaydi tumanni hokimi? Qana hokim u? Prezidentni vakili deyiladi hokimlar. Qana hokim bo'ladi bu hokim? Kim? Bu hazil akam joyda o'yishib yormadi mana. Keyin endi yuzingda ko'zing bormidi? Indamagan sarimiz mashina qilishib ketishyapti, maytdi. Hali oila ko'rmagan bir bola marigrovka qilyapman mahallani debdi. Oila ko'rmagan, san bitta oldin oila ko'r, bitta farzand ko'r. Baytinglarni marigrovka qilyapman demasdan. Ekologiyasi Toshkentdaman deyapti, bilmayman deyapti. Farg'ona tumani. Farg'ona tumani. Bilmayman. Bu lozimligini tushunamiz. Bilamiz kimga tegishliligini, tegishli tartibda so'rashni ko'ramiz. Nikoh sizlardan emasmi? Sizlardanmi? Assalomu alaykum. Yaxshilikda ko'rsatuvimiz qachmayapsiz. Omonmisizlar? Aka Nodirbekman, viloyat ekologiya yer suv bo'limi boshlig'iman. Nurmatov Nodirbek. Xo'p, qani ketyapti metdan shag'al aka? Prosta zasib yerda chop berilyapti. Bu ishlagani bu hozir.
Kademi joyda yakson qilishyapti katta ko'lam. Qat chop ketyapsizlar buni? Aka, qat chop ketyapsizlar? Ichkariga. Qachon qo'yganlarmi? Nima qilishyapti batti? Kim verdi tavşak sizlerge? Abi o yolu boyu degesin. O yolu boyu da Türk degesin. Degesin mi? Bilmeyim ben de diyor. Bilmeyim ben de yap diyor. Ya biz yaşlı evet ya. Anca günden beri batlı işle yapsınlar. Bugün geldim hakem abi. Siz bugün geldiniz. Lekin. Bat kariyer bilmiyorum kariyer. Kaç tashkilot tasla? Mangi sizi ertalab chaqirishgan shu yerga. 10 boshlig'i? Ha, shakami? Yerdan tashqari sag'al olish joylarini. Ha, xabarim bor u. Shu buyruq berdi. Shu akalar aytgan. Qaysi akalar aytdi? Mashakam. Ulardan gaplashib olasiz. Mashak aytdi. Yaxshimisiz? Neç günden beri tavşatçılar? Ha şey bana bu 5-10 günden beri. Rahbar mı siz? Nime bu yaptı desem inden beri sıkarın. Rahbar o yüzden kendiniz. Şunlar mı? Şura bir gene medyada. Onlar yakır postalardan. Onlar yakır postalardan. Bizge müracaat geldi. Yani her yer bas joyda. Şakal oluşu yaptı değil yani. Kim bu numara diye bizler yuvak yolladı ki kariyer? Ruhsat olingan. Kimden ruhsat olingan? Hakimiyette. Kaysi hakimiyette? Tuman'dan mı? Tuman'dan. Hamidullah marifet bezman. Havar ya. Rahmat. İşle böyle yaptım tüzümüzle. Yaşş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 
olmagan joydan shag'al toshlayapti degan. Biz hozir kelib bu yerda sumka qildik. Nima dedingiz? Hokim ruxsat bergani uchun bu yerda buzyapmiz, deyapti. Shu qadimiy joy deyildi. Xabaringiz bormi bundan? Yo'q. Hokim bo'lsa kerak. Farg'ona tumani hokimiyatidan ruxsat olganmiz. Hokimiyat ruxsat bergan deyshti. Ha, hokimiyat degan bo'lsa kerak. Hokim demagan bo'lsa, chunki ruxsat berganmiz-ku. Aha. Hokimiyat ruxsat berdimi sizlarga aka? O'zi ham olgan bilmayman. Siz hokimiyat ruxsat berdingiz. Nomi nima? Hozir firmaning nomini ayting. Hamid xususiy tadbirkor. Hamid xususiy tadbirkorga bir qarab oringchi, o'zingiz nazoratga oling. Satkek MFA. Hudud qayer aka? Satkek. Mana bu joyimiz, anova. Azimmi? Yo'q, nima? Bu yerda uchastka bo'yida xizmat uyi bor. O'sha xizmat uyining yonidagi balat nima tepaliklar buzilyapti. Qadimiy joylar. Qadimiy deyildi, shu joylarda u shag'al toshlayapti. Ancha joyda o'sha ochib anuq bo'lishdi. Qadimiy joylagina uni hozir nima bo'ldi? Ha. Meros agentligi. Madaniy meros. Madaniy meros. Madaniy merosga ham chiqaman hozir. Bu yer shunaqa, lekin bizga hozir mahalliy aholidan chiqdi. Hozir bu yerdagi mana akalar hokimiyatdan ruxsat olganmiz degan uchun sizga telefon qildim. Yo'q, men hech qachon boshimcha qurilishga ruxsat bermayman. Bu ishga ruxsat kerak, hujjat yo'q. Kursi bilan ruxsat bersin. Bu yerda chaqiray aka, bir kelsin aka. Qo'qonda Telegramga tashlab bera olmaydimi ruxsatnomani? Zami yonidan idoradan bilmaymanda. Texnika bizniki-da, arendador ishlatyapti o'zi. Biz hech kimniki emas bu yer aka. Bu joyni kim olib kelib yetib qo'ydi sizlarni? Olishga, metni olib berishga bunaqasi. Qanday bir xat bilan murojaat qildingiz sizlarga? Qanaqa bo'ldi? Tartib. Xat bilan murojaat qilishgan yo'q. Kim yaptı teknikamızı? Ket o da işte yani yok, burası tılar yok, optik et almaya tuttu diye. Yani bir tane turgenli. Hoppa. Yavuz körü ne yaptı? Elin yapmışım bir şey ben. Ve elin telefonda bir tane şey şarkı.
yakson qilishyapti katta ko'lib. Su turibdi xolos bu narsa. O'lan aka, prosta turgan bo'lsa qani shuncha joyda olsin. Yo'q, biz olganimiz yo'q bunday aka. Kim oldi? Biz bilmaymiz kim olganini. 2 kun bo'pti shopris kelganiga aka, 2 kun bo'pti. Bugun 2-chi kun aka. Syomkada bor aka. Mana. Hali sizga bilmayman masalan aka, biz olgan bo'lsa biz. Oldi mana o'sha shopris o'zi aka tasdiqladi. O'zini og'zi bilan. Yashayapti, biz kecha ertalab keldik. Ha, kecha ertalab siz keldingiz. Siz transhikmi? Anandami? Tortishmaylik. Tortishni foydasi yo'q. Foydasi yo'q. Aniqlikni so'ramiz. Kim, qachon, qachongacha, qancha olganligini aniqlikni so'ramiz. Sizmidingiz boshqaruvda? Keling aka, bir minutga. Maylimi? Menga texnazor kerak bo'ladi. Buni texnazordan. Olim akaga qilasizmi? Olimjon akaga. Hozir aniqlikni tanamiz. Ano nimaga 57-75 deb olurchi? Texnazor bu. Shodagi. Shodagi bu yerga. Shodagi bu yerga. Shodagi bu yerga. Bir soatdan kech bo'lib ketadi aka, bu texnika haliga safely texnika ekanda, balonli emas. Trailer oyini olib topamizda, nimaga chiqamiz? Bilatasiga suv xo'jaligiga ham chiqib olamiz. Aha. Bo'ldi aka. Sotagan deniga zaki. Sotagan deniga zaki. Sotagan deniga zaki.